a joylarda o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vaziri sovrini uchun sog'lom va barkamol oila shiori ostida sport musobaqalari va kitobxonlik bellashuvlari o'tkazilmoqda sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yish sportni ommalashtirish oilalarning kitobxonlik madaniyatini oshirish maqsadida tashkil etilgan ushbu musobaqalarda oilalar katta qiziqish bilan ishtirok etishmoqda o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vaziri sovrini uchun sog'lom va barkamol oila shiori ostidagi kitobxonlik va sport bellashuvlari qashqadaryoda ham ko'tarinki ruhda tashkil etildi unda 3 sektor hududlarida yashovchi oilalar va ayniqsa ayollar va yoshlar daftarlariga kiritilgan oilalarni qamrab olishga alohida e'tibor qaratildi dastlab musobaqalarning tuman va shahar bosqichlari bo'lib o'tdi birinchi o'rinni qo'lga kiritgan 30 nafar oila vakillari musobaqaning viloyat bosqichida ishtirok etishdi qatnashchilar sportning shaxmat stol tennisi va arqon tortish musobaqalarida shuningdek quvnoq startlar o'yinlarining to'rtta turi bo'yicha o'zaro bahs boylashdi qizg'in bellashuvlar ostida kechgan musobaqalarda g'uzor tumanidagi sovlig'or mahallasida yashovchi uzoq sherdanov oilasi g'oliblikni qo'lga kiritdi sport insonni sog'lom qiladi ruhiy jihatdan tetik qiladi biz oilaviy sportga qiziqamiz o'g'lim sportni yengil atletika turi bo'yicha shug'ullanadi qizim sportning badminton voleybol turi bo'yicha shug'ullanadi ertalab har doim uch besh kilometrgacha yayov yuramiz biz endi respublika bosqichida ham viloyatimiz sha'nini himoya qilishga harakat qilamiz eng yaxshi ma'naviy yetuk oila kitobxonlik bellashuvi ham qizg'in munozaralar ostida o'tdi unda ishtirokchilar eng yaxshi kitobxon oila yosh kitobxon men sevgan asar qahramoni bahrubayt va tez aytish temur tuzuklari bilimdoni singari bahslarda o'z bilim va mahoratlarini sinovdan o'tkazishdi shahrisab shahar zingiron mahallasi istiqomat qiluvchi asqar hayitovlar oilasi kitobxonlik bahsida g'olib deb topilib keyingi bosqichga yo'llanmani qo'lga kiritishdi biz oilamiz bilan har doim kitob mutolaa qilib kitoblarni bir birimiz bilan tahlil qilib boramiz uyimizda 200 dan ortiq o'zimizni shaxsiy kitoblarimiz bor va mana kitoblar bilan biz kutubxona tashkil qilganmiz farzandimizni ham kitobga bo'lgan muhabbatini oshirib boryapmiz hozirgacha men 180 dan ziyod kitoblarni o'qib tugatdim g'olib oilalar qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanishdi bunday tanlov va bellashuvlar albatta oilalarning kitobxonlik madaniyatini shakllantirishga sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yishga har tomonlama bilimli barkamol avlodning voyaga yetishiga xizmat qiladi